Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz azizlar. Bugun sizga ozish usulini ko'rsatib bermoqchiman. Biz bugun ozish uchun hamda ich qotishiga qarshi ichimlik tayyorlaymiz. Qani boshladik. Bu uchun bizga 1 stakan pishirilgan sut kerak. Sut hammani uyda topiladi. Keyin meva kerak bo'ladi. Mevalarni kesib tayyorlab qo'ydim oldindan. Bu uchun bizga blender kerak. Hamma vaqtdagidek blenderga mevalarimizni solamiz. 1 stakan sütni ham üstidan quyamiz. Endi blenderdan maydalab olamiz. Mana kokteylimiz tayyor. Juda ham mazali bo'ladi. Albatta uy sharoitida tayyorlab ko'ring. Mana shunaqa idishlarga solib olamiz. Ko'rayotganingizdek, yetarlicha qo'yiqgina suyuqimiz. Bu yerda sut bilan mevalar. Будет вкусненько. Mana ko'rayotganingizdek, kunda 3 marta mana shunday foydalanib, ich qotishiga qarshi mana shunday davolanib ozishimiz ham mumkin. Endi birorta idishga solamiz. Ko'rayotganingizdek, mana sizga ko'rsataman, ta'mi qanday bo'lganini. Juda ham mazali azizlar, tavsiya qilaman. 2 stakan chiqdi, 2 stakan kokteyl bilan mana shunday ich qotishiga qarshi uyda tayyorlab o'zimiz foydalanishimiz mumkin azizlar. Albatta uy sharoitida tayyorlab ko'rib, zapor balosidan o'zingizni qutqaring. Zapor bu juda ham tanaga zarar, organizmni zaharlaydi azizlar. Qanaqa mevalar, buni ham ko'rsatib o'taman. Olma, nokdan foydalanyapman, shaftoli va slivadan foydalanyapman. Chernosliftan. Chernoslif bilan nok ich ketishiga juda ham yaxshi yordam beradi. Bundan tashqari ozdiradi. Organizmni vitaminlar bilan ta'minlashga ham juda yaxshi rol o'ynaydi. Buni ichgandan keyin shu zahot yo'q, hojatga borasiz. Ich qotishdan qiynalayotganlar bo'lsa, albatta tayyorlab iching. Mana shu ich qotishi zapor ham bizni ozishimizga xalaqit beradi azizlar. Mana shunday oldin zaporni hal qilishimiz kerak ozishdan oldin. Keyin biz ozishimiz mumkin. Zapor ich qotishi bu tanani zaharlaydi. Shu uchun har xil toshmalar kelib chiqadi. Shu uchun mana shunday har kuni uy sharoitida har xil mevalardan, ayniqsa nok bilan mana shu chernoslif, olxo'ri juda ham ichni surishga yaxshi yordam beradi. Har xil mevalardan mana shunday kokteyl tayyorlab iste'mol qilishimiz mumkin. Ich qotishdan tashqari organizmni vitamin bilan ta'minlaydi azizlar. Soch o'stiradi, tanani go'zallashtiradi. Vitamin uchun ham tayyorlab foydalanishimiz mumkin azizlar. Buni qanday iste'mol qilamiz? Albatta ovqatdan oldin ertalab kechga 1 stakandan iste'mol qilamiz. Yoki kechki nonushtaga 1 stakan iste'mol qilishimiz mumkin. Bolalarga ham berishingiz mumkin. Homilador ayollar, emizdiruvchi ayollar ham hamma foydalanishi mumkin. Tanaga zarar bermaydi. Mana shunday uy sharoitida tayyorlab foydalanamiz azizlar. Ozishning sirlaridan biri bu ichni yaxshi ketkazish. Agar sizda zapor bo'lsa, ich qotishi bo'lsa, bir kunda bir marta hojatga chiqmasangiz, mana shu minus tomoni ozishimizga xalaqit beradi. Shu uchun biz oldin kun davomida yetarlicha suyuqlik ichishimiz kerak, meva sabzavot ko'proq iste'mol qilishimiz kerak, zaporni oldini olishimiz kerak birinchi o'rinda. Agar sizda zapor bo'lsa, juda ham ozishingiz qiyin bo'ladi. Bundan tashqari, har xil organizmga allergiyalar chiqadi. Kun davomida yetarlicha suv, meva sabzavot iste'mol qiling. Mana shu zapor bo'lmaslik uchun azizlar. Agar kanalimda birinchi marta bo'lsangiz, videolarimni ko'rib borish uchun obuna bo'ling. Qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying, sizga hamisha yangi videolarim kelib turadi. Bugunga mana shular, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.